Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana bugun biz skladimizda hozir tovarlarimizni joylashtirib bo'lganmiz. Rostowni uchun panellar deysizmi, penalik variant deysizmi, alyuminni o'zi bo'lsin deysizmi, yana yangilik сеточный variant deysizmi, hozir banklarda qo'yilyapti. Без цвет, yana rangligi ham bor, buni bemalol murojaat qilaverasizlar. Undan tashqari hozir sensorga yangilik qilganmiz, profillarni qalinini olib kelganmiz. Sensorlar ham bor. Undan tashqari bizada секционный ворота lar uchun motorlarimiz bor. Panellarimiz bor, har xil ranglari ham bor. Uni panelimizni yana bir yangilik, hozir сеховик lar uchun Rollstownini размер ga bemalol bizga murojaat qilishlaringiz mumkin. Сеховик lar, sizlar uchun yangilik, shu tarzda yasab, chiroyli qilib, упаковка qilib beramiz. Bemalol любой размер ga, cheklanmagan miqdorda. Mana shu ko'rinishda bemalol bizga заказ qilishlaringiz mumkin.